Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Mana boshlab olganimga ham 3-4 kun bo'ldi. Endi zaryadga qo'yishim kerak edi. Ertalab kelganimda uydan chiqqanimda 33% qoldi-da. Keyin zaryad oladiganimiz garajda edi. Garaj bizda tepalikda joylashgan. Mashinani yoqqa chiqara olmayman. 33% qoladi. Keyin o'g'limga aytdim, "O'g'lim, anaqa mashinani zaryad kam qoldi, 33% zaryad qilishim kerak ekan" dedim-da. Aka o'g'lim aytdi, "Ishga olib boraman, ishda zaryad qilib beraman o'zim." Borib dedi. Keyin ulab ko'raman ichkaridan to'pki dedi. Keyin qarasak, mana bu zaryad qiladiganimiz bor ekan ishxonamiz orqasida. Hozir mana zaryadga qo'yib qo'ydik. Hozir zaryad mana olyapti. Bu zaryad olyapti mana. Endi mana bu zaryad qiladiganimiz Amerikada tayyor bizga qilib qo'ygan ekan. Tayyor mana mashinam uchun tayyor zaryad qiladigan qo'yib qo'yishibdi. Bu zaryad qiladigan ichida tok 240 voltda hozir zaryad olyapti. 240 voltni olgani uchun tezroq. Tezroq oladi ham. Yo, barchasi tezroq emas, 8 soat oladi, 7 soat oladi, 7-8 soat. Endi 7-8 soat zaryadga qo'yib qo'ydik, kechqurun ketishimga tayyor bo'ladi. Bundan tashqari, Amerikani, masalan, bu tok 240, Toshkentda 220 volt bo'ladi hammasi. Lekin Amerikani bitavoy deydi, uydagi toklarimiz 120 bo'ladi. 120 haliga tokka qo'lingiz tegib ketsa ham, bolalaringizni tiqib qo'ysa ham, bolalar uchun ham, odamlar uchun ham opasli emas. Bo'lmaydi deb aytamanda, bizda Toshkentda, O'zbekistonda 220 volt juda ham opasli. Endi hozir undan tashqari buni zaryadini o'rganib o'qib chiqdi o'g'lim, buni zaryadini birdan mana shu birdan 90 gacha oralikda zaryad oldirish kerak ekan. 90 dan keyingina bo'lsa o'zini ichidagi zaryadning bor-u, tez eskirib qolar ekan. Tez anaqa eskirar ekan. Shuning uchun 90% gacha zaryad olishga qo'yib qo'ydi hozir. Hammasi avtomatikki bitta boshqarasiz kompyuterda. Hozir 90% olgandan keyin buni uzi to'xtaydi, o'zi to'xtaydi avtomatikki 90% oladi. Endi shu zaryadi 30% qolganda uni zaryad qilsa bo'laveradi. Mashinani mana zaryadini 3-4 kunga yetdi mana. Endi birinchi marta o'zlar zaryad qilib berganda birinchi kuni tayyor qilib qo'ygan ularki super charger bilasizlar. Yarim soatda charge bo'ladi ularda. Zaryad oladi yarim soatda. A bizniki endi bu super charger emas. Uyga ham o'rnatdi, ikkita ham garaj ichida bor, ham pastda bor. Pastga mana uchun o'rnatib qo'yibdi, hali oxirgacha qo'yib qo'ygan yo'q. Mashinani olib kelaman, pastda turadi mashinam, tepaga olib chiqmayman-da, balandlik. Shu yerda zaryad qilib ketaveraman. Endi hozir ishxonamda bor ekan, ishxonamga ham qo'yaveraman. Har 3-4 kunda zaryadga qo'yaman. Mana shunaqa gaplar. Mashinani ishlashi zo'r, yaxshi. Mana bir hafta emas, 3-4 kundan beri haydab yuribman. Spokoyni zo'r. Sizlarga ham tavsiya qilaman, hamma ham olish mumkin. Xudo xolasa hamma davlatlarga boradi bu. Arzonlagan tarzda sekin-sekin hamma davlatlarga yetib boradi. Yaxshi, rahmat. Elon Muskga shunchalik hamma uchun yengilroq qilib mashinalar chiqardi. Rahmat. Hamma narsasi zo'r. Klimat jihatdan toza. Ish narsani zaharlatmaydi. Toza tokka yuradi. Hammasi uchun rahmat. Bu Karaleva nomi, The Queen. Rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Bugungi videomiz qisqacha. Rahmat, sog' bo'ling. 5 soatda 50 minutda bo'lar ekan. Aziz do'stlarim, yana bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. Hozir men Tesla'ni programmasini bunga telefonimga o'rnatganman mana. Mana o'rnatganman, ochaman buni. Hozir zaryadga qo'yib qo'ydik, hozir ko'rdinglar. Ertalab ishdan uydan ishga kelayotganimda 33-32% edi. Uje hozir zaryadga qo'yildi mana. Hozir qo'yildi, yana 5 soatda 45 minut zaryad olish kerak. Hozir 67 milga yetadigan zaryadimiz bor ekan. Endi bitta boshqarish mana boshqarishda bamni bossangiz o'zi mashina ishlab ketadi, mana o'zi bekitdim. Endi bamda mashinaning hamma nimalari bor. Men bu telefonga kalit ekan, telefonni kaliti, issiqlik,
bunu keyin nima? Control. Control qilish, mana hammasi chargingni tekshirish, charging qancha qolganini ko'rsatish. Hammasi hozir ko'rsatib turadi, mana telefonimda mana ko'rsatib turibdi. Hozir shuncha charge qoldi, yana zaryad olish kerak. Mana ko'rib turibsizlar. Men bitta turib ish joyimda turib, va har kuni mana mashinamni qizdirib qo'yaman. Qizdirib qo'yamanda, qanit mamni bosamanda, mashinam ichini qizdirib qo'yaman mana. Mana 78 turibdi, shuni men knopkasini bosib qo'ysam, u ishlab ketadi. Men chiqirimchi mana, men chiqirimchi mana isishni boshladi, ko'rdinglarmi? Men chiqirimchi uje isib turadi mashinam. Tesla mashinani masalan, ko'pchilik mashinani qizdirib qo'ying, oldin qizdirib qo'y deydi-yu, mashinani o'zini qizdirmaymiz. Faqat biz uchun qizdiramiz, xolos, o'zimizni isitish uchun. Bu mashina qizmasdan shunday chiqasiz, haydab ketaverasiz. Shu tomonlari zo'r ekan, muzlab qolmaysizlar, chiqib haydab ketaverasiz. Isitib o'tirmaysiz mashinani, motorini qizdirib o'tirmaysiz. Bu o'zi tayyor turgan bo'ladi, elektrichkasi yo'q. Shuncha hozircha shunaqa yangiliklar. Mana endi uje o'chirishim kerak, mana o'chdim, o'chirdim. Qizishni kerak yo'q, chunki men hozir mashinaga chiqmayman, ishlayman. Mana hozircha shunaqa ichidagi xususiyatlarni, programmani sekin-sekin o'rganib boryapman. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bo'ldi.